U yaxshi bosh kiyim tushdi. O, ikkita мифик. Mana Norik seni omadlarni ko'ryapsizlar, o'rtoqlar. Shunda omadli servisdan. Популярность battle boshlangan, hammanglardan популярность sotib olaman. Videorolik oxirigacha ko'rsanglar tushib olasizlar, da, o'rtoqlar. Biza bu videorolikni ancha oldin chiqazishimiz kerak edi, lekin men ayrim bir sabablarga ko'ra boshqa viloyatlarga ko'chdim. Yana videoroligimiz qo'yilishi cho'zilib ketdi. Xudo xohlasa, shu yoqda joylashsa, o'rnashib qolsa, только videolarni har kuni ko'rib borasizlar. O'shuning uchun bittadan obuna bo'lib, layk bosib qo'yishingizdan chiqmasin, jigarlarim. Chunki hammanglardan популярность sotib olamiz. Va undan tashqari tezroq biz ham 50 k bo'laylik, jigarlar. Mana shu yil, bir yildan beri почти akkaunt ochildi, hali bir 20 k, 20 k ham yetib borganimiz yo'q. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Bugungi videoroligimizda, o'rtoqlar, biz o'za nomer PPga RPni full qilamiz. O'shuning uchun man donatni boshlayapman, jigarlarim. Sizlar ham kirib популярность dan bosishni esdan chiqazmanglar. Ko'p gapirib o'tirmasdan, o'rtoqlar, akkauntimizga ham mana kirib oldik. Akkauntimizda 10 500 UC bor. Bu RP kelishini biza qanchalik kutgandik va biz RP kelgan kuni bu videoni chiqaza olmaymiz, chunki man sharoitim yo'q, internetim yo'q. O'shaning uchun ham 2-3 kundan keyin ushbu videorolik qo'yiladi, o'rtoqlar. Но nima ham deymiz, 20 sekund vaqt qoldi RP kelishiga. Ishqilib akkaunt leveli ko'tarilib ketmasa bo'ldi, man shu narsadan cho'chiyapman xolos, jigarlarim. Akkaunt level agarda o'sib ketadigan bo'lsa, man o'zimni kechira olmayman, chunki 5 level bu, bilasizlar, dunyoda yagona bo'lgan akkaunt. Biza shu paytgacha o'ynamaydigan, sotmaydigan, jigarlarim. Обязательно har kuni PUBGga akkaunt kirgini ko'rganinglarda ham PPlardan maksimalni bosib tashlab qo'ysanglar, man dush xursand bo'laman, jigarlarim. Ну, ochildi yangi RP. Bismillohi rohmanir rohim. Ish qilib RP ko'tarilib ketmasa bo'ldi levellar. 1920 UC ga olamiz. Ну, yaxshi. Nechi birdan? Bu 28, yaxshi. Emotsiyalar. Keyingi sezonga уже 360 очко. Yumpik. O, уже UZB nomer 1 PPM ash deguncha, o'rtoqlar, 56 kolleksiya leveli bo'ldi mana. 5 level. Sizni kolleksiya levelingiz necha, kommentariyada yozib keting. Награда ni olib olish kerak. Награда larni olib olishimiz kerak. Full qilamiz. Ketdi. Получить, ну, 100. Ishqilib level ko'tarilmagan bo'lsa bo'ldi, jigarlar. Bismillahir rohmanir rohim. Bu bosgan ichim, qornim og'riyapti. Qani ketdi. Уже 57 ga ham o'tay deb qolibdi. 200 ochko qolibdi xolos. Bu sezon уже 57, уже 60 ga chiqazamiz bu sezon. Maksimal 100 larni ham xarid qilib tursanglar, o'rtoqlar, o'zi bu nomer PPdan и qilayotgan foydalarni mana shu donat qilib, jigarlar, mana shu 100 larni tindirmasdan olib tursanglar. 100 bo'ldi. Hammamiz ikkita qiz bolani admin qilib qo'yganman. Любой 100 larni 30 sekundda tushirib beradi. Undan tashqari Nurik 100 da ishlay olasizlar. Akkauntda 2100 UC qolibdi. Bizga mana buni ochib qo'yaylikmi? Давайте, kelinglar, shuni ochamiz. Terib chiqish kerak ekan. Случайно o'rniga mana bu ikkitasini bosib qo'yaylik. Завершить. 180 UC. Birinchi o'ntalikda hech narsa yo'q. Bitta 10 UC ga kelinglar, ochib ko'ramiz. Hech narsa bermadi, блин. Kutadigan bo'lsak, cho'zilib ketar ekan. Пропуск ni ochib olaylik. Ну, давай endi. Bera qol. Пропуск. Yaxshi, 9. 9 olamiz. Bizga ko'proq kerak mana shunaqa narsalar, chunki akkaunt kolleksiyasini ko'taraman. Levelni ko'tarmasak ham kolleksiyasini ko'taramiz, o'rtoqlar. Donatni boshlaymiz. Sizlar PPlardan maksimal поддержка qilib turinglar, man sizlarga kontent yaratish uchun ushbu akkauntda donatlarni bosaman, jigarlarim. Ye, уже 100 ham qolmadi-yu. Gap bilan bo'lib, Xudo xohlasa, endi mana comebackka ko'proq qo'yamiz. O'zi PPga donatni e'tibori ko'proq qo'yamiz. Inshaalloh ko'rasizlar, o'rtoqlar. Ozgina qoldi. Sizlar kutmagan natijalar bo'ladi mana shu akkaunt bilan. Но, akkauntimizda ham 100 tugabdi, jigarlarim. Ne ham deymiz endi. Tugadi. Lekin самое главное, leveli ko'tarilmadi, jigarlarim. Самое главное. PPni olma bosmayapsizlar, jigarlar. Hammamiz hozir kirib maksimal mana shu PPlardan bosib qo'yilib, battlelarda yutishimiz kerak, jigarlarim. Topga o'ynashimiz kerak. 5 level akkaunt, dunyoda yagona bo'lgan akkaunt qadriga yetmayapsizlar, omma, jigarlarim. Dunyoda yo'q bunaqa akkaunt. Biza ko'p gapirib o'tirmasdan, o'rtoqlar, bu yoqda yana. 49 000 UCga Freedom akkauntlarida open case boshlaymiz. O'sha gap ketib qolish yo'q. Qani bo'lmasa, ketdi. Akkauntimizga hammani kirib oldik. Akkauntda 49 000 UC bor, jigarlarim. 49 000 UC bor. Bunga biza yangi kelgan Honorni olishimiz kerak. Qani ko'ramiz, necha UCga buni full qila olamiz. Xudo xohlasa, buni video rolik davomida ko'ramiz. Birinchi o'ntalik. Xo'sh, ko'ramiz. Ну, har doimgidek kartochkalar. Mana shu akkauntga ham o'zimiz, o'rtoqlar, UCdan пополнение qilib berdik. Agarda sizlar ham 16 200 UCga akkauntinglarga open case qilmoqchi bo'lsanglar, 02 UCga aloqa chiqinglar, open case'ga menga bersanglar, man UCni asl narxidan beraman degandim. Ну, o'zi berdi, lekin oddiygina o'zi ekan. Man прокачка da beraman. Ну, mayli. Давайте 600 UCga еще раз. O'shaning uchun, jigarlar, open case'ga menga bersanglar, man o'zim mana shunaqa YouTube'ga olib chiqaman va bizaga birinchi mitikni qo'lga kiritdik. Yaxshi. Open case'ga YouTube'ga olib chiqaman akkauntinglarni, jigarlarim, va UC'larni ham o'zini narxidan beraman. Maza qilasiz. Sizlarga ham удобно, menga ham удобно bo'ladi. Nurik UC'ga aloqa chiqaylik shunaqa deb. Xo'sh, gap bilan bo'lib biz bitta o'zi bilan bitta Lego oldik xolos, и mifik oldik xolos. Qolgan PP bilan kartochkalar berib yotibdi. 3000 UC ishlatamiz. 49 000 o'zi pul qila olarmikinmiz? Mana kartochkalar. Ketma-ketli. Yaxshi. Qo'yish bu yerda. Endi bera qoling. Bitta to'xtaylikda, man taktikamni vektor qilmasam bo'lmaydi, jigarlarim. Vektor taktikam, vektor брат chaqirmasak bo'lmaydi. Ketdi дальше. Xo'sh, o'zi sizlar necha yuziga ochdinglar buni? Full qilganlar bormi? Lekin man sizlar videorolik oxirigacha ko'rib tursanglar, man oson full qilish yo'lini ko'rsataman. Oxirida tushuntirib o'taman, jigarlarim. Mana shunaqa full qilmoqchi bo'lgan insonlar oxirigacha ko'ringlar. Kimdir buni bilar, kimdir buni bilmas. Ko'ramiz. Hayeshga berdi yana. Пропуск. Вообще-то bermayapti. Bu 10 yuziga nimadir olib berdi. Nimadir tushib qoladi. Bitta kartochka. Lekin yomon qiynayapti, bilasizlar. 660 emas, 600 ekan. Ну, har bitta protsentimiz hozir 113 mingdan tushyapti, o'rtoqlar, o'ylab ko'ringlar. Har bittani bosganda 113 ming ketyapti-da. Avvalambor Freedomga ham от души rahmat, jigarlarim. Instagramda yoki qayerdadir ko'rib qolsanglar, обязательно obuna bo'lib, videolariga layk bosib qo'yinglar, chunki mana shunaqa kontentlarni bizaga yaratib beryaptilar, sababchi bo'lib qolyaptilar shu inson. Ye, bu bergisi kelmaydi. Shuncha paytdan beri kutyapman, man kutayotgan narsa bermayapti. Даже bittaliginaqa narsa tushmadi. Vau deydigan. Bitta endi mifik tushdi, endi mifik boshingni ishlab. Повторка larni ham beringlarchi. 250 ta уже monetamiz bo'libdi. 11 000 yuziga, 11 000 yuziga 250 ta moneta, bu degani ultimate'ni olmoqchi bo'lsanglar, Honorni kami bir 20 mingdan 30 mingdan mo'ljallar arkasida, o'rtoqlar. 20 ming 30 ming mo'ljallar. Mana 10 000 yuziga 250 ta moneta olib xolos, 750 ta monetaga обмен qiladigan bo'lsanglar ham, voy vo. Вообще bo'ladi. Ye, bu maraz, maraz. Yomon qilyapti. Ye. Berarmikinlar bugun aytdi. Пропуск. Mana buni kartochkalarni qaraylik. Zirikdimi? Mana buni kirib 10 yuziga. Cho'tni berma. Mana shu chiqayotgan PPlarni, jigarlarim, UZBga maksimalni tashlaganinglarda abdush xursand bo'lardim borib. Bosamiz. Блин. Qani. Bismillahirrohmanirrohim. Boshladi. Nima beramiz? Vay. Qiynayapti. Ye, mana buni qaranglar. Pichor. И вообще pichoq. Shuncha anaqadan pichog'i berdi, shuncha pul sarflab. 19 100 ga почти 400 ta jetonimiz, monetamiz, o'rtoqlar. 450 ta. 450 ta bo'ldi hozir. 900 ta ekan. Voy, блядь. Ye, onalar deyimsin. 900 ta ekan. Bu degani borlar, bu вообще ichib yuboribdi bu. Haromi PUBG. Qaranglar, bitta ultimate olish uchun 40 ming UC sarflanyapti bitta ultimate tushirish uchun. Narigi oddiy ultimate bo'lganda ham, блядь, bo'laverardi. 12 ming, 13 mingga full qilib olardi u. Lekin buni tushiraman deyishinglar уже 30-40 ming ekan. Garantimiz ham bitta bo'lib keldi. O! Yaxshi bosh kiyim tushdi. Nice. Ё-моё. 450 tasi cho'ntakka qoldi. 500 ta yaxshi. Bo'lar ekan, mana bizni nolalarimizni eshitdi PUBG. Bizni nolamizni eshitdi. Bizani ham kimdir eshitar ekan, u yaxshi. Obunachilarimni nomidan. Yaxshi. Bo'ladi. Ichida desa bo'ladi. Mana bu обмен bo'ladi. Пропуск bilan ochaylik. Что-то пропуск bilan bermadi. Без пропуск ochish kerak. Chunki boya без пропуск tushdi. Пропуск bilan shuncha ochdi, bermadi. Давай. Biz mana bu otayotganda пропуск ko'ramiz. Lekin bunda faqatgina kartochka ekan, o'rtoqlar, nimadir tushib berishi juda ham qiyin ekan. Kartochka yaxshi ekan. Ketdi. Давай. Bismillahirrohmanirrohim. Qani obunachilarim nomidan. Bo'ladi, papala tushib turibdi. Birda papala tushib turibdi, yaxshi. Пропуск. Без пропуск qilaman. Пропуск bitta umuman ko'p kelmayapti. 600. Yomon ichim og'riyapti, bor har bitta ketayotgan narsa 600 UC, o'rtoqlar, mana bu tushayotgan narsalarni qaranglar. Ksprosh, ksprosh. Bitta garantimiz bo'ldi xolos. O'rtoqlar, agarda mana shunga 10 mingta like yig'ilsa, agar ushbu video rolik 10 mingta like yig'ilsa, o'za bu nomerda papagan fonni qo'l qilamiz. Реально aytaman. Yana bitta 10 talik. O, ikkita mifik. Mana Nuri QC'ni omadlarini ko'ryapsizlar, o'rtoqlar. Shunda omadli servisdan quruq qolib ketyapsizlar. Mana bu mifiklarni qaranglar. Bitta 10 talikda ikkita mifik. Ну, bo'lar ekan-u, mana shunaqa berib tursa ham bo'lar ekan-u, pab. Bo'lar ekan-u bular. Yaxshi, mayli. Obunachilarimni nomidan mana qani bir ultimate ham chiqazib ber. 5 ta qo'yib yuboraman video rolik onasini imsun. Ultimate o'zini beryapsan. Xo'sh, haromi. Bermadi. Faqat kartochkalarni ko'rib ham ko'zlarim og'rib ketdi, bor. Kartochkani ko'rib qayta. Lekin full qilishni, o'rtoqlar, o'rgataman, oxirigacha ko'ringlar. Sizlar garantni ocha olmanglar, самое главное, anaqa ochayotganlar, full qilayotganlar Honorni. Garant umuman ochmanglar. Garantni oxirida ochasizlar. Chunki arzon monetalarga, mana bu kartochkalarga arzon olinadi oldik, keyin oxirida garantni olsak, ana o'shanda biz yutamiz. O, mifik parashyut. Yaxshi. Lekin bu, aha, qo'sharka 15 kolleksiya qo'sharka, o'zimni kechirmasdan qo'shmaganda. Xo'sh. Yo'q, yana kartochkalar. Materialnikidan ham ko'proq berib tursa yaxshi bo'lardi. Chunki bizga material ko'proq kerak. Kolleksiyasini ko'targandan avtomatlar full qilinsa ancha ko'tariladi. O, мифический жесть. Bu mifiklarga yo'q bularga? Yo'q. Kolleksiya qo'shmas ekan emotsiyalarga. Qo'shganda ham yaxshi bo'lardi. Xo'sh, qani molota. Подарка ham qilib bo'lmas ekan, eng qizig'i, bolalar, buni подарка ham qilib bo'lmas ekan, haromini. Yomon o'xshaydi. Xo'sh, прицел lar. Пропуск. Давай, bera qol endi. 1000 tadan oshib ketibdi очка miz. Eng qizig'i, akkauntda 13 000 UC qolibdi, bolalar. Tiqsanalichi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta. Дофига narsa bor ekan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ta narsa bor ekan. Ye, onalarning biz pul qila olamizmi? 3 ta garantimiz bo'lsa, mana maydalarni olib chiqish kerakda biza. Amer, Pamer, так далее larni. Lekin mana buni olib qo'ymasligimiz kerak hozir pulga. Ochaylik дальше. Manimcha, full qilolmasa kerak. Bu ko'ramiz, videorolikni oxirigacha ko'ringlar. Oxirigacha tugaysiz degandim, mana мифик. Mana, jigarlarim, yana 300-400 ta moneta cho'ntagimizga qoldi. Ko'rdinglarmi? O'shancha oxirigacha bormasa, xulosa qilmaslik kerak. Bitta Amer, Pamerlardan bitta berib yuboringchi, jigarim. O'zi 30 mingdan oshiq sarflab bo'ldik. Berish kerak endi. Ana, yana мифик. Повторка mi? Бля, гандон, повторка ekan. Повторка ni, блин, uzr, bola, so'kib yubordim. Но so'kinmaslik kerak. Lekin bu yoqda ham ancha narsalar qolib ketibdi, olinmagan. Mayli, olib bitta kichkinalardan olib qo'yamiz. O'shanda hisob kitobimizni chiqazamiz. Qancha qolganini bilamiz-da biz. Ya'ni, Amer. Hop, sum 5 ta, 4 ta. 300 ta bo'pti. 1, 2, 3, 4, 5 ta. Bizda 3 ta garant bo'lsa, ya'ni 2 ta qolibdi. Да, full qilamiz manimcha, o'rtoqlar. Hozir full qilamiz. Inshaalloh 1, 2, 3, 4, 5 ta qoldi-da. 3 ta garant bo'lsa, ikkitasini olsak bo'ldi. Ikkitasini olsa bo'ldi, 3 ta garant. Inshaalloh biza full qilamiz. 49 ming UC ga full qilmasak ham endi uyat. 350 ta. Ketdi, onasini yemisin. Oxirigacha bosamiz. Oxirigacha bosamiz. Oo! Yaxshi, 450 ta уже yana cho'ntakda mana. Mana oxirigacha ochishi anaqasi. Ko'ryapsizlarmi? Ay, joningdan. Manimcha, full qildik. Endi bitta qoldi. Bitta qoldi. Bitta desa, уже garantdan olinadi. Мифик жесть. Мифический жесть. Yana дальше beramiz. O, Amer ham tushdi bilan, Amer ham olib qo'yilganda bila olmasam bo'lar ekan. 150 ta golini 40 ta bo'ldi. 120 ta zarardamiz. PUBG ham biladi, гнида. Qilayotgan поступка sini qaranglar, шакал ni. Haromi, haromi. Yomon ekan PUBG. Yomon qilibdi bola bizni. Xo'sh. 38 ta bo'ldi. 4700 yuz qolibdi akkauntda. Moneta. Bera qoling endi. Ultimate'dan berib yuborganda вообще boru. To'rtta. Уже bizada ham 600 ta bo'lib qolibdi. To'xtada, hozir biz bitta narsani olib olsak bo'ldi, buni olaylik-da. Уже bo'ldi, bizda 3 ta garantimiz bo'lsa, 3 ta garantni hozir banglarda ochib tashlaymiz. Qarasizlarki, pul ertaroq ham qilsak bo'lar ekan, bular. Biz ozgina ko'proq ochib qo'ydik. Ozgina ko'proq ochib qo'ydik, billat, ertaroq qilsak ham bo'lar ekan. Man uni 600 ta deyapman-da. Shen borligi esda yo'q. Ha, mayli. Ha, mayli. Xullas, mana, o'rtoqlar, hammasini hozir 49 000 ustiga full qildik. Mana bilan bitta bitta olib chiqish kerak. Yaxshi. Sumka, voy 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 voy. Voy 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 voy. Honor an titulni ham berdi. Qo'yamiz. Hamma narsani berdi. O. Yangi odam прокачка va Honorchalar. Biza, o'rtoqlar, 49 ming, biza 45 ming ustiga Freedom akkauntini hozir Honorlarni full qildik. Xullas, jigarlarim, video rolik yoqqan bo'lsa, обязательно bir dona like va obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasa, kanalimiz yangi. Xudo xohlasa, yusinglar kerak bo'lsa, Nurik yusiga aloqa chiqinglar, любой yusinglar 30 sekundda tushadi. O'za nomerni papagan doim papa tashlashingizdan chiqmasin. Hammanglarni kutaman, o'rtoqlar. Rahmat поддержка uchun.